Yo'qmi? Menga qara, yolg'on gapirmagin menga. Qarindosh bo'lsak ham uzoq qarindoshmiz. Bu yerda boshqa gap bor. Tushunmadim. O'zing Nima demoqchisiz? menga erga tegishdan oldin qiz bo'lamiding? Nima? Nima deding? Baqirma, Nima deganingizni bilasizmi hozir? bilaman. Qiz bolamisan deyapman. Nima demoqchisiz bu gapingiz bilan? Sekinroq gapir, odamlar qarab. Qarasa qarayversin. Sizdagi erim borligini bilsin. Bilsin. Siz hali men haqimda shunaqa fikrga bordingizmi? Nima deb o'ylashim kerak? Ha? Nima deb Sizni o'ylashim o'ylab kerak? Topgan shumi? Qancha bo'ldi to'y bo'lganiga? Ha? Qancha bo'ldi? Endi tushundim. Bo'ldimi? Endi tushundim sizni. Nimani tushunding? Sevadi deb o'ylagan men ahmoqman. Sanimi? Sani sevamanmi kelib-kelib? Ko'rmanmi man? Sani sevadigan. Ha? Shunaqami hali? Ha, shunaqa. Qaytib qoramni ham ko'rmaysiz. Rahmat.